Navoiy viloyati deganda ko'z oldimizga katta-katta zavodlar u bepoyon qizil qum cho'lidan oldin oltin keladi. Chunki dunyodagi eng ko'p oltin qazib olinuvchi kon ham noqonuniy ravishda qo'lbola usulda tilla kovlaydigan, qo'lidagi toshni silab ko'rgan holda tarkibida oltin bor yo'qligini ayta oluvchi tillachilar ham shu viloyatda. Darhaqiqat, Navoiyga kelsangiz tillachilar haqida ko'p eshitasiz. Bu faoliyat ortidan xuddi xazina topib olgan kabi boyib ketgan insonlar xususida turli mishmishlar, ruda kovlayman deb tosh tagida qolib, umri xazon bo'lgan yigitlar to'g'risida achchiq haqiqatlar bor. Ammo bugungi kunga kelib, tavakkalchilik asosida oltin izlash viloyatda tadbirkorlikning yangi ko'rinishi sifatida rivojlanmoqda. Prezidentning 2018 yil 26 noyabrdagi qimmatbaho metallarni oltin izlovchilar usulida qazib olish faoliyatini amalga oshirish uchun shart-sharoitlar yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroridan keyin respublikaning ayrim viloyatlarida, xususan Navoiyda ham hukumat belgilagan nizom asosida yer qari uchastkalari auksion unda sotuvga chiqarildi. Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi matbuot xizmatining kun.uz'ga ma'lum qilishicha, hozirgacha onlayn auksion orqali Navoiy viloyatida 141 ta yer qari uchastkasi sochma konlar sotilib, tadbirkorlar litsenziya asosida faoliyat yuritib kelmoqda. Xo'sh, tavakkalchilik asosida sochma konlardan qimmatbaho metal qay tartibda qazib olinadi? Ko'pchilikka qiziq bo'lgan ushbu savolga javob olish maqsadida oltin izlovchi tadbirkor Ozod Xo'ja Yishon Xo'jayev faoliyati bilan tanishdik. Navoiy shahrining shovqinli hayotidan uzilib, Navbahor tumani kengliklariga chiqqanimizda borayotgan manzilimiz Sarmishsoy ekanligini angladik. O'zining qoyalardagi suratlari bilan mashhur bo'lgan Sarmishsoy aslida foydali qazilmalarga ham boy ekan. Bizga hamrohlik qilgan Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi huzuridagi kon geologiya faoliyatini nazorat qilish Samarqand Buxoro mintaqaviy inspeksiyasi bosh mutaxassisi Ural Fahradinovning ta'kidlashicha, tog'larga tutash Sarmishsoy bir paytlari to'lib oqqan. Natijada soy suvi o'zi bilan birga tog' jinslarini oqizib kelgan. Oltin izlovchi tadbirkorni belkurak bilan yer kovlayotgan odamdek tasavvur qilgandik. Ammo manzilga yetib borgach, butunlay boshqa manzaraga ko'zimiz tushdi. Ikkita tomoni 40 adirlikdan iborat bo'lgan soy ichida ekskavator va yuklagichlar, yuk mashinalari ishlamoqda. Geologiya qo'mitasi tomonidan litsenziya rasmiylashtirib berilgan. Hozirgi vaqtda 2020 yil dan ish faoliyatimni davom ettirib kelyapman. Ish faoliyatimda 20 nafar ishchilarimiz bor. Texnikalar bilan kavlab olamiz. Kavlab olinib, mana tosh qismini olib chiqamizda. Zavodda oldidan texnikalar bilan zavod ustiga tashlaymiz. Suv bilan yuviladi. Suv bilan yuvilib, bu yerda qisqartiriladi. 1 tonna holatga, 1.5 tonna holatga qisqartiriladi. Uni bu yerdan olamizda, ikkinchi joyimiz bor, o'sha joyimizga borib, o'sha yerda qisqartiramiz yerdan. Yerdan qisqartirib, 50% tilla holatiga kelganda, tilloni etib maxsus kassalarga, belgilangan joylarga, kombinatga, litsenziyasi bor zargarlarga topshiramiz. Ozod Xo'ja Ishon Xo'jayevdan bir oyda qancha miqdorda oltin qazib olishi va uni zargarlar hamda maxsus qabul kassalariga necha so'mdan sotishi haqida so'radik. Albatta sir tutiladi uni bizga mumkin emas. Uni boshidan bizga mana Davlat geologiya tomonidan tushuntirilgan o'sha u narsani haqida birovga ma'lumot bera olmaymiz. Ozod Xo'ja Ishon Xo'jayev 2019 yilda auksion orqali 9 million so'mga 1 gektar maydondagi yer qari uchastkasini yutib olgan va 2020 yildan buyon faoliyat yuritib kelmoqda. 20 nafar fuqaroni ishlik qilgan Ishon Xo'jayevning ma'lum qilishicha, oltin izlab topish bir necha bosqichli jarayondir. Avvaliga soy toshi texnikalar orqali kovlab olinib, maxsus uskuna yordamida yuviladi, ya'ni erakdan o'tkaziladi. Ishchi Sherali Hojiyevning ta'kidlashicha, maxsus uskuna kondan qazib olingan toshning yiriklarini alohida ajratadi. Suv orqali yuvilganda tarkibida oltin bor qismi oqib ketmasdan cho'kib qoladi. Bu karerimiz mana shu yerda tilla tarkibida tilla bor. Mana shu yerda olib kelma uskunada yuvamiz. Asosan suv bilan yirik toshlar uyoq ketadi. Qumlar ham bunda qoladi to'likda. Mana ekskavatorlarimiz uni tashlaydi. Qum, qumda.
Taşakendeki su bulan yuvturum. Aşında tılla kalardı aşında. Tarkibde tılla var bunun. Navbatdagi jarayon ham bevosita suv bilan bog'liq ekan. Qiya shaklidagi uskunaning tepa qismidan shlang yordamida suv oqizib qo'yilgan. Birinchi bosqichdan o'tgan xomashyo suv bilan birga oqiziladi. Natijada biroq qismi oqib ketib, og'ir metallar maxsus tag qismida to'planib qoladi. Eng so'nggi bosqich tarno deb ataluvchi kichik uskunada amalga oshiriladi. Bu yerda mayda toshlar orasidan oltin ajratib olinadi. Geologiya va mineral resurslar qo'mitasi tomonidan uchastka hududlari, ya'ni uchastkalar shakllantirilib, ijro auksion elektron savdo maydonchasi orqali, demak, uchastkalar savdoga qo'yilgan. Bugungi kungacha, demak, Navoiy viloyati bo'yicha 141 ta yer qaror uchastkasiga litsenziya rasmiylashtirib berilgan. Samarqand viloyati bo'yicha, demak, 50 ta yer qaror uchastkasiga litsenziya rasmiylashtirib berilgan bo'lib, jami 191 ta yer qaror uchastkasiga litsenziya rasmiylashtirib berilgan. Hozir bizlar Navoiy viloyati Navbahor tumani hududidagi Sarmish soy yer qaror uchastkasidamiz. Bu yerda, demak, 20 ta yer qaror uchastkasiga litsenziya rasmiylashtirib berilgan bo'lib, bugungi kunda hammasi faoliyat olib bormoqda. Bu yerda oddiy usulda, ya'ni sochma oltin konlaridan foydali qazilmani qazib olish va yuvib, undagi tarkibidagi qimmatbaho metallarni ajratib olib, tegishli tartibda, demak, Navoiy kon metallurgiya kombinati huzurida ochilgan qabul kassalariga hamda Olmaliq kon metallurgiya kombinati tomonidan ham qabul kassalari ochilgan, o'sha yerlarga ajratib olingan qimmatbaho metallar topshirib kelinmoqda. Viloyat hududida, respublikamiz hududida qimmatbaho metallarni noqonuniy ravishda qazib olish faoliyatlari ham kuzatilmoqda. Endi noqonuniy faoliyat yuritayotgan, demak, jismoniy shaxslar umuman texnika xavfsizlik qoidalariga rioya qilmaydi. Ko'pgina holatlarda afsuski tosh bosib qolishi, o'lim holatlari yoki jismoniy tan jarohati olish jarayonlari kuzatilmoqda noqonuniy faoliyat bilan. Va noqonuniy faoliyat orqasidan qazib olingan qimmatbaho metallar aylanma yo'llar bilan respublikamizni tashqari hududiga chiqarib ketishi faoliyatlari ham kuzatilmoqda. Umuman olganda, tavakkalchilik asosida oltin izlash ko'pchilik o'ylagani kabi oson ish emasligiga amin bo'ldik. Ammo ushbu faoliyat hududdagi ishsiz fuqarolar bandligini ta'minlashda katta imkoniyat bo'lishi ham mumkin.